Facebook'ta Muhammad Shakur nomi bilan yozuvchi bloger Shokir Sharipov 25 avgust kuni Toshkent viloyat Qibray tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan idoraga olib ketilgan va unga nisbatan ma'muriy ish ochilgan. Biz Muhammad Shakur bilan bog'lanib, nima bo'lgani haqida so'radik. Shanba kuni kech tushgan edi, qorong'i tushgan edi. Bir guruh odamlar kelishdi. Meni tashqariga chaqirishdi, hovliga chiqdim. Katta guruh bo'lib kelganim, menga e'tiroz paydo bo'ldi, men e'tiroz bildirdim. Nimaga bunaqa? Ya'ni kim ular, formalimi, o'zlarini tanishtirdimi? Kim ekan bu 8 kishi? O'zlarini tanishtirgani yo'q, bitta idoradan emas, bir nechta idoradan bilmayman. O'zlarini tanishtirgani yo'q. Ular biror bir asos keltirdimi, nima uchun sizni oldingizga kelganini va nima bo'ldi keyin? Ishlasa bergan 5 kishi yo'q. Siz nima qilib yuribsiz Facebookda dedi birinchi. Men aytdim, men blogerman dedim. Yuring bo'lmasa delga dedim. Men bormayman dedim. Men betobman dedim. Yo'q, yurishingiz kerak dedi. Shuni tushundimki, ular ko'pchilik bo'lib kelgan sababdan bittasi men majburiy ravishda olib ketish maqsad bo'lgan ekan shekilli. Qayerga olib borishdi sizni? Qibray RBD'siga. Qibray tuman ichki ishlar boshqarmasida nima bo'ldi? Meni muvozanatdan chiqarishga harakat qilishdi, haqli gaplarni gapirib, nima qilib. Ya'ni batafsilroq aytasizmi, misol uchun nima gap bo'ldi sizga, o'sha tahdid qilingan deyilyapti sizga nisbatan, nimalar deyishganligini aytib berasizmi bizga? Tahdid endi shu oddiy o'sha hozir o'rganib qolgan qiliqlari, ular misol hozir seni nimangni, misol uchun basharangni uzib qo'yaman, bu anaqa gaplarni gaplar bo'ldi. Men endi bu menimcha ular uchun oddiy hol, endi hunarlari, o'sha har kim o'zini hunarini bilganicha qiladiku. Keyin boshqacha ham gaplar bo'ldi, qancha pensiya olasiz, pensiyangizni hali o'ylab ko'ramiz, to'g'ri olyapsizmi pensiyangizni. Asosiy nima qo'yilayotgan nima, значит piket haqida men post qilgandim, piket uyushtiraylik deb kichkinagina post qilgandim. Bu haligi maktablarda ro'mol o'rash ga bo'lgan taqiqqa nisbatan bir munosabat bildirmoqchi nima qilib post qiluvdim. O'shanga bu reaksiya shunday, mana shunaqa reaksiya bo'lyaptida. Nimaga asoslanib bunday deyapsiz? Mana shu postingizni misol qilib aytishdimi sizga? Ha, aytdim. Piket haqida yozibsiz. Aytdim, yozdim. Nima bo'libdi piket? Nima u piket? U oddiy hol, hamma demokratik mamlakatlarda piket qilinadi, beozor bir narsa. 3-4 odam bir joyda turardi, transparent ushlab turardi. Desam, yo'q, siz nimaga ommaviy tartibsizlikka chaqirgansiz? Sizga nisbatan biror bir ayb qo'yishdimi, ya'ni misol uchun? Keyin endi olib kelib qo'yishdi, sizga shunaqa nima qilamiz, hujjatlashtiramiz, sudga jo'natamiz, sizni sud ko'rib chiqarishingizni, siz ommaviy tartibsizlikka chaqirgan deb sizni nima qilamiz, hujjat qilamiz deyishdi. Yana без пропискаga yashayapsiz ekan, shunaqa ikkita nimani menga nima qilishga ayb qo'yishdi. Lekin O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha piket qilish uchun ruxsat so'rash yoki bu haqida piketga chaqirish qonunchilikka zid emas-ku, nimaga asoslanib bunday qilishyapti? To'g'risini aytsam, men o'zim uchun ham taajjub bo'ldi bu narsa. Piket, oddiy bir piket haqida gapdan keyin bunaqa reaksiya bo'lishini men shaxsan o'zim kutmagandim, chunki bu men o'yladimki, ancha muncha hozir endi o'zgardi vaziyat, qancha gaplar bo'ldi, yaxshi gaplar bo'ldi, qaror jamiyatga qarab harakat qilamiz dedik, jamoat fikrini hisobga olamiz deyishdi, mana ko'p nima bo'ldi. Lekin mana oddiy bir piketga haqida 2 og'iz postdan keyin bunaqa reaksiya bo'lgani men shaxsan o'zim taajjublantirdi. Shanba kuni sizni Qibray tumani ichki ishlar boshqarmasiga olib borishganda ular huquqiy jihatdan qanday izohlashdi? Ya'ni bu nima, bu sizni dastlabki tergovmi yoki surishtiruv ishlarimi yoki tergov oldi ishlarimi, nima deb aytishdi? Men so'radim, qani meni huquqiy ketayotgan ekansizlar, qani bir sanksiya, biron bir nima hujjat desam hech narsa berishmadi. Bizni asosimiz mana bu haligi pasportni rejimini tekshirib yuribmiz, mana pasportingiz yo'q ekan, endi sizni olib ketyapsizlar dedi. Mana shunaqa huquqiy asosi mana shunaqa bo'ldida ularni. Keyin отделda keyin aytishdiki, u bizda bizga topshiriq bo'ldi, sizni biz shunaqa nima qilishimiz kerak, kechirishimiz kerak ekan. Hech qanaqa gapga qaramasdan yozaman desa ham, boshqa murojaat qilaman desa ham, baribir mana shu yigitni nima qilinglar, shug'ullaninglar, avaylanglar, nogiron ekan deyishibdi, o'sha bularni o'zlarini so'zlari. Yuqoridan buyruq bergan odam shunday aytibdi, nima qilinglar, tekshiringlar, gaplashinglar, faqat avaylanglar, nogiron ekan deyishibdi.
yuqoridan deganda kimni Tuzar, nazarda tuzar. tutyapti? Aytishdimi sizga, ya'ni qaysi yuqoridan kim u? Yo'q. O'zi biron savol berish qiyin masala ekan. Tahdidlar bo'lgandan keyin Facebookda faoliyatingizni to'xtatasizmi? Nima qilasiz endi? Nimalar qilishni mo'ljallayapsiz, kutyapsiz? Men faoliyatimni to'xtatmoqchi emasman. Men avvalambor hech qanaqa bir jinoyatga yo bir tartibsizlikka tortadigan bir narsa qilganim yo'q. Men faoliyatimni davom ettiraman. Undan tashqari men kompyuterim bilan nimamni olib ketishdi-da telefonimni. Advokat aka, bu biron bir sanksiya bo'lishi kerak bu narsani olish uchun.